assalomu alaykum bugun sizlar bilan shunaqa bulochkalar tayyorlaymiz judayam kamharj mazali va to'yimli bo'lgan bulochkalar buning uchun qaynatilgan kartoshkamizga saryog' solib pyure holatiga olib kelamiz ozgina sut yoki kartoshka qaynatilgan suvdan solib uni ham aralashtirib aralashtiriboamiz tuz murch ko'katlar va tтерkadan chiqarilgan sirimizni solib uni ham yaxshilab aralashtiramiz judayam mazali nachinka bo'ladi albatta bu usuldan foydalanib ko'ring bizaga oshirma xamir kerak bo'ladi man oldindan tayyorlab olganim bor edi lekin qanaqa mahsulotlar ishlatganimni videoni ostida to'liq yozib qoldiraman mayda zuvalachalar bo'lib olamiz va zuvalalarimiz qo'limiz yordamida yoyib bir osh qoshiqdan nachinka solib yana zuvalacha yasab olamiz hammasini xuddi shunaqa qilib yasab tindirishga olib qo'yamiz va eng birinchi yasagan zuvalamizni olib ehtiyotkorlik bilan yoyamiz va oshxona qaychisi yordamida xuddi ko'rib turganingizdek qilib bezab berib chiqamiz ham chiroyli bo'lib chiqadi ozgina tingandan keyin birinchi xamirdan boshlab xuddi shunaqa bezab berishni boshlaymiz o'shanda xamir yirtilib ketmaydi Bo'lchkalarimiz tayyor bo'lgandan keyin yana o'n o'n minut oshirib tuxum sarig'i suramiz va qizigan duxovkamizga 20-25 besh daqiqaga yuboramiz ham mazali to'yimli bo'lgan kam kamharj va chiroyli albatta chiroyli bo'lgan bochkalarimiz tayyor bolalarga ham kattalarga ham birday yoqadi albatta tayyorlab ko'ring